تبدى هلال الشهر بالكون باسما فأقبل بالأنوار خير المواسم وغير بالأكوان أمرا نجل تنبه فهذا الشهر شهر العظائم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bugungi sana 2025-yil fevral oyining 26-chorshanba kuni sizlar bilan yangi boshlagan darsimizni davom etkazamiz. Alloh taolo mana bu boshlagan darsimizni davomli va hamda manfaatli qilgan bo'lsin. Biz asosiy mana boshlagan mavzuyimiz ro'za ahkomlari va hamda hayit namoziga, hayit bayramiga taalluqli bo'lgan odob axloqlar mavzusida al-muxtasarul mufida, ya'ni foydali bir qisqacha muxtasar bir risola degan kitobni dars qilib boshlagan edik. O'tgan safargi darsimizda bir qator muqaddima sifatida gapirib o'tdik va undan tashqari biz Ramazon oyini fazilati degan mavzuga bir qator to'xtab bu haqidagi hadislarni o'qishga kirishdik. Mana shu Ramazon oyini fazili, xosatan Ramazon oyi, hali biz ro'zani fazli haqida gapirmayotgandik. Mana shunga bir qator to'xtab o'tdik. Xo'p, endi qarang, hozir yana to'xtab o'tadigan narsalarimizdan kayfa nara shurura val maasi taqofi Ramazon kafiron. Ya'ni bu yerda bir savol tug'iladi. Masalan, mana ba'zi odamlar ham mana shu savolni o'zi so'raydi ham, qiziqadi ham. Masalan, o'tgan safar ham ishora qilib aytib o'tdik-ku bunga. Masalan, mana Ramazon oyida shaytonlar ular zanjirband qilinsa, ularda bog'lab qo'yiladigan bo'lsa, qanday qilib yana mana shu Ramazonda gunohlar sodir bo'laveradi? Qanday qilib Ramazonda yana bob-boynagidek gunohlar bo'laveradi deb savol beriladigan bo'lsa, ana shuni javobini hozir aytamiz. Xo'p, demak, birinchi navbatda savolni negizi nima ekan? Savol nima uchun, ya'ni qanday yomonliklar va hamda ma'siyatlar Ramazonda ko'pincha bo'layotganligini, sodir bo'layotganligini ko'ramiz. Endi shaytonlar agar haqiqatda ham zanjirband qilinadigan bo'lsa, yomonlik bo'lmaslik kerak-ku degan savol beriladigan bo'lsa, endi bunga bir qancha vajhdan, bir qancha tarafdan javoblar aytib ketamiz. Xo'p, birinchi navbatda aytiladiki, ro'zador bo'lgan odamlardan, ya'ni qanaqa ro'zador? Ya'ni o'zini ro'zasiga rioya qilib, ya'ni xosatan ro'zani shartlariga rioya qilib, ro'zani odoblariga rioya qilingan ro'zada ro'za tutadigan odamlardan u shaytonlar zanjirband qilinadi. Ya'ni bu degani haqiqiy ro'zadorlar bo'ladi-ku. Haqiqiy, masalan, ro'za tutib ham birovni g'iybat qilmaydi, ro'za tutadi, birovni hech yomon gaplarni gapirmaydi masalan. Mana shu holatda bo'lib qoladi-da. Ya'ni qarang, mana bu joyda bir odam demak ro'za tutarkanki, ana shu ro'za tutgan odam u ro'zasini shartlariga, odoblariga qaraydi, e'tibor beradi. Demak, ana shu odamlardan shaytonlar to'xtagan, tiyilgan, unday odamlarga zarar bera olmaydi. Mana shu ma'noda deb aytishgan. Ammo qaysi bir kishi masalan shu tutgan ro'zasiga rioya qilmasa, e'tibor bermasa, ro'za tutyapti-da, harom harijdan masalan o'zini ehtiyot qilmasa, ko'zi noz qilib tursa yoki bo'lmasa shunga o'xshagan masalan g'iybatlardan to'xtamaydigan bo'lsa, mana bunday odamdan shaytonlar u kishanlanmaydi. Bu odam bilan shayton birga degan so'zlar bor. Mana bu ulamolarning ba'zilarining so'zi. Bu birinchi so'z. Ikkinchi so'z, shaytonlarning hammasini zanjirband qilishidan yomonlik bo'ldi, umuman bo'lmaydi degani emas-ku. Masalan, Ramazon oyida shaytonlar zanjirband qilinsa endi bo'ldi, gunoh bo'lmaydi degani emas-ku. Chunki yomonlikni bo'lishini shaytondan boshqa sabablari ham bor. Ana shu sabab nima desa, shu insondagi yomon bo'lgan, nopok bo'lgan nafslar va yomon odatlar va insiy bo'lgan, ya'ni inson shaklidagi shaytonlar sababli ham yomonlik, shu gunoh, ma'siyat sodir bo'laveradi. Bunda hech qanday inkor qilinmaydi. Ya'ni biz oyatda aytib o'tdik-ku, innan nafsa la ammaratun bisu. Nafs, insonda nafsi yomonlikka ko'p buyuriydi. Ana qil, buni qil deb turadi-da odamning nafsi. Shu. Xo'p, uchinchi navbatda mana bu xabar berilganligi, mana hadisda zanjirband qilinadi shaytonlar deb turib xabar berilganligi, u shaytonlarni ko'p, ya'ni eng yomonlari haqida xabar berilgan. Va shu shaytonlar ichida sarkash bo'lgan, haddidan oshganlari haqida aytilgan.
Ammo endi shaytonlarning ichida ham darajasi har xilda, hamma shayton bir xil darajada emasda. Masalan, shaytonlarning ichida ham ba'zilari juda yaxshi ish qiladi, ba'zilari uncha yaxshi ish qila olmaydi. U ba'zi hadislarda keladi-ku, masalan, bir shayton men falonchi odam bilan o'rtasini buzib qo'ydim deydi. Yana bir shayton men xotinni ajrashtirib yubordim desa, hali katta iblis, "O, sen yaxshisan" deb maqtaydi-ku. "Sen meni oldimga kelib o'tir" deb shunaqa so'zlarni aytadi. Ya'ni mana shu hadislar kelganki, masalan, ba'zi shaytonlar shunaqa o'ta yomon bo'ladi masalan. Endi hozir bu yerda ana shu shaytonlar zanjirband qilingan degan hadisdan yana bitta maqsad shunday deb ham aytilganda, mana shaytonlarni yomonlari haqida. Ammo unaqa yomon bo'lmagan, masalan, bu degani unaqa yaxshi ish qila olmaydigan shaytonlar bo'lsa, ular zanjirband qilinmaydi. Demak, maqsad nima bo'lib qoladi? Mana unda shaytonlar zanjirband qilindi degan hadisdan maqsad nima bo'lib qoladi desa, yomonliklarni va buzuqliklarni ozaytirish, kamaytirish bo'lib qoladi. Haqiqatda ham bu Ramazon oyida bor. Chunki yomonliklarni va buzuq bo'lgan holatlarda Ramazon oyida sodir bo'lishi boshqa oylarga nisbatan kamroq bo'ladi. Masalan, ba'zi odamlar mana roza tutadi, chekmay turadi-ku, chekmay turadi. Tezroq ana shu quyosh botsa edi bir chekaman deb turadi masalan. Ana shunga o'xshagan holatlar bor. Xullas, mana shu qisqacha bir nimalar, foydalar ya'ni. Ularni biz mana aytib o'tdik. Xo'p, endi keyingi ikkinchi hadisga o'tamiz. O'tgan safar biz birinchi hadisda aytib o'tdik, ana shu Ramazon oyining fazli haqida. Xo'p, endi yana ikkinchi hadisda hozir o'tamizki, yana mana bu hadisda mazmuni shunaqaki, kim Ramazonni haq deb turib, ishonib, ichidan ishonch hosil qilib turib, bir odam Ramazon ro'zasini tutadigan bo'lsa, Alloh taologa xolis bo'lib turib Ramazon ro'zasini tutsa, Alloh taolo oldingi gunohlarini kechirib yuboradi. Zero mana shu haqida hadis keladi. Mana Buxoriy Muslimda Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdi. Kim Ramazonda iymon bilan savobni Allohdan umid qilib turib ro'zasini o'tkazadigan bo'lsa, oldingi gunohlariga kafforat bo'ladi deb turib kelgan. Qani, mana bu hadisda demak Ramazonni ro'zasini fazli. Xo'p, yana Ramazon oyida kim Ramazonda mana haq bu oy, haqiqatda ham Alloh taolo tarafidan deb ishonib turib Ramazonda namozlar o'qisa, tarovih namozlarini o'qisa, ixlosi bo'lsa, Alloh taolo bu odamning oldingi gunohlarini kechiradi. Mana bu 3-hadis. Bunga dalil Buxoriy va hamda Muslim Abu Hurayradan rivoyat qilib keltiradi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Kim Ramazon ro'zasini iymon bilan savobni Allohdan umid qilib tutadigan bo'lsa, oldingi gunohlari kechiriladi" dedi. Demak, mana bu hadislarda Ramazon oyini ham oyda o'zi, ham fazlini katta bir darajalari bor ekan. Ramazon oyini o'zi ham katta bir afzal oy va undan tashqari bu oyda ibodat, namoz bo'lsin, yoki bo'lmasa roza tutishingiz bo'lsin, yoki Qur'on tilovatlar bo'lsin, har bittasini katta fazli bor. Va hamda mana bu Ramazon oyida mana 4-hadis Qadr kechasi bor. Ya'ni kim Qadr kechasini mana shu kecha haq deb Allohga ishonib, xolis qilib turib, xolis bo'lib turib Qadr kechasini o'tkazadigan bo'lsa, bu odamning oldingi gunohlari kechiriladi. Buxoriy Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisi bor. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Kim Qadr kechasini iymon bilan savobni Allohdan umid qilib turib o'tkazadigan bo'lsa, oldingi gunohlari kechiriladi" degan. Qarang, oldingi gunohlariga kafforat bo'ladi ya'ni. Eng bizga kerak bo'lgan narsa shumi? Gunohlarimizni kechirilishini xohlaymiz-ku. Demak, mana Ramazonni ro'zasi bilan va namozlariga e'tibor berib va Qadr kechasini topishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, yana 5-chi mana aytadigan so'zimiz, Qadr kechasida ibodat qilishlik u 1000 oydagi ibodatdan afzal hisoblanadi. Qadr kechasida ibodat qilish. Bu uchun nima qilamiz? Masalan, Ramazonda oxirgi 10 kunliklari keladi-ku, ana shunda oxirgi 10 kunligida har kuni namoz o'qing. Har kuni masalan 5-10 minut kamida-da, 5-10 minut har bir odamning qo'lidan keladi masalan. Kamida masalan bir 10 minut, 20 minut masalan vaqt ajratib, bir namoz o'qib, Allohdan so'rab, mana shu Qadr kechasiga yetishganingizni so'rab, duo qilib, o'zingizga kerak bo'lgan gunohlaringiz kechirilishini so'rab duo qilib olsangiz, mana bu kechaga siz ulgurib qolgan bo'lasiz. Mana shu kechada bitta duoingiz 1000 oydan ko'ra afzal. Ya'ni mana shu Qadr kechasiz, Qadr kecha bo'lmagan holatda 1000 oy bor. Masalan, ana shu oylarni hisoblasangiz qancha bo'lib ketadi masalan? Hammasidan nima deyiladi? Afzal deyiladi ya'ni. Qadr kechasida ibodat qilish, ana shu kechada
duolar qilib qolishlik eng katta baxt, insonning baxti bu. Demak, musulmon kishi Qadr kechasida ibodatlarni ko'p qilish kerak. Qanaqa ibodat bo'lsa ham. Hamma ibodatni ko'p qilishga harakat qilish kerak. Masalan, ibodatlardan Qur'on o'qish bo'lsin, zikr qilish bo'lsin, duo qilish bo'lsin. Chunki Qadr kechasidagi ibodat 1000 oyni ibodatiga barobar bo'ladi. U 1000 oy deganimiz Qadr kecha yo'q bo'lgan 1000 oy, undan ham yaxshiroq bo'ladi. Qarang, va hamda ba'zi ibodatlar bor, xosatan mana shu muborak Laylatul Qadr kechasida ko'p qilib olishimiz kerak bo'ladi. Hali keladi bu Laylatul Qadr kechasi, endi keladi. Lekin biz hozir bu yerda gapirib qo'yapmiz nimaga? Targ'ib bobidan. Chunki bundan keyingi mana gapiradigan mavzularimiz ro'zana ahkomlari haqida gapiramizda, ya'ni keyingi darslarda albatta. Xo'p, demak, mana shu Qadr kechasi agar biz yetib qoladigan bo'lsak, ana shu Qadr kechasiga ko'p duo qilishimiz kerak bo'ladi. Qanday duo? Ya'ni har qanday Alloh taoladan so'rashimiz kerak bo'lgan duo. Chunki ba'zi ibodatlar bor, mana shu kechada juda ko'p qilishingiz kerak bo'ladi. Boshqa ibodatlardan ko'ra. Ana shu ibodatlardanki duo qilib qolishlik va hamda shu bilan birgalikda mana nima deb aytamiz yana? Qur'on tilovat qilishlik. Qarang, namoz o'qish, sadaqa, mana shu Qadr kechasida qilib qolishga harakat qilish kerak-da. Va hamda ota-onaga yaxshilik qilishlik. Endi bilmaymiz-ku biz Qadr kechasini qaysi biri Qadr kecha o'zi. Ramazonda oxirgi 10 kunligida deyilgan-ku hadislarda. Endi har kechada shuna qilaverasiz-da, har kechada duo, har kechada Qur'on tilovati, har kechada namoz o'qish, har kechada sadaqa qilish, har kechada ota-onaga yaxshilik qilish, qarindosh bilan aloqalarda tiklash, faqir va muhtojlarga yaxshilik qilib qolishlik. Qarang, shu ma'noda. Va hamda Alloh subhanahu va taolo, ya'ni Alloh taoloni tasbih aytib, tahlil aytib, zikr qilish ko'p. La ilaha illalloh. Masalan, mana ba'zi zikrlar bor, hammasini jamlaydi. Subhanalloh, alhamdulillah, la ilaha illalloh, vallohu akbar. Masalan, ana shu takbir aytish, tasbih aytish, tahmid aytish, hamd aytish, mana shularning hammasi tahlil, ya'ni la ilaha illalloh ham borda. Mana shu zikr u juda ham bir ulug' bo'lgan zikrlardan. Zero mana ba'zi hadislarda keladi-ku, jannat tep-tekis yer. Ya'ni masalan, siz jannatli odam bo'ladigan bo'lsangiz, jannatda sizga bir tep-tekis yer beriladi. Xuddi dalaga o'xshaydi. Siz ana shu o'zingizni jannatingizni ko'paytirishingiz kerak daraxtlarini. Nima qilib ko'paytirasiz? Zikr bilan ko'paytirasiz. Asha zikrki subhanalloh, valhamdulillah, va la ilaha illalloh, vallohu akbar. Ana shu ko'chat bu mana shu deyiladi. Xo'p, Alloh taolo aytdiki, Laylatul Qadr xoyrun min alfi shahr. Qadr kechasi 1000 oydan yaxshiroq dedi. Endi mana bu oyatni tafsirida mufassirlar ko'p aytgan. Ya'ni bu degani Qadr kechasida amal qilib qolishlik, Qadr kechasi bo'lmagan 1000 oyda amal qilishdan ko'ra yaxshiroq. Qadr kechasi yo'q bo'lgan 1000 ta oy bo'lsin, har bitta 1000 ta oyda har kuni masalan namoz o'qib, ibodat qilib, duo qilganingizdan ko'ra shu Qadr kechasida ibodat qilganingiz afzal. Ya'ni bu degani bo'ldi Qadr kechasida qil, qolganda qilmay qo'yaver degani emas. Yo'q, bu afzaliyat jihati. Masalan, Qadr kechasida 2 rakat namoz o'qib qo'yishingiz, Qadr kechasi yo'q bo'lgan 1000 oy namoz o'qiganingizdan ko'ra 1000 oydan ko'ra afzal deyiladi. Masalan, 1000 oy o'tib ketsa, masalan tasavvur qiling, 1000 oy. Endi ana shu 1000 oyda har kuni namoz o'qigansiz. Har kuni namoz o'qigansiz. Lekin Qadr kechasidagi siz o'qiydigan 2 rakat namoz ana shu 1000 oy ibodat qilganingizdan yaxshi bo'lib qoladi. Ana shu 2 rakat o'qiganingiz, ya'ni 1000 oydan yaxshi bo'lib qoladi. Ya'ni bu degani farz ibodatlardan yaxshi bo'lib ketadi degani emas. Shuningizda farz ibodatlardan yaxshi bo'lmaydi. Chunki farz o'zi farz bo'lib qolaveradi. Chunki masalan mana hadislarda keladi-ku, banda men unga farz qilganimdan ko'ra boshqa biror bir narsa bilan qurbat hosil qila olmadi degan. Shuningizda mana shu narsalar bor ya'ni. Xo'p, demak, hozir aytganimizdek Qadr kechasida 2 rakat namoz o'qishlik, Qadr kechasi bo'lmagan 1000 oydagi namozdan ko'ra yaxshiroq bo'ladi. Xuddi shunaqa Qadr kechasida bir marta tasbih aytib qo'yishlik, Qadr kechasi bo'lmagan 1000 oyda tasbihidan afzal. Va boshqa hamma ibodatlar shunday deb e'tiborga olinaveradi. Xo'p, endi mana 6-raqam qilib aytilyapti. Endi Ramazon oyi o'tgan yilgi gunohlarni kechirib tashlaydi. Lekin uni sharti bor. Qarang, hozir aytamiz. Muslim Abu Hurayradan rivoyat qilgan hadisi bor. Sahih Muslimda keladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytardi.
5 vaqt namoz, jumagacha, ramazongacha o'rtadagi gunohlarga kafforat bo'ladi degan. Agar gunoh kabiralardan chetlanilsa deganda, e'tibor bering mana namoz, ya'ni 5 vaqt namozlar jumagacha. Ya'ni masalan hozir ertalabda bomdod namozini o'qiysiz peshingacha, peshindan asrgacha, asrdan shomgacha. Ya'ni mana shu o'rtadagi gunohlarga kafforat bo'ladi. Lekin sharti gunoh kabiralardan chetlanish kerak. Bizda ko'pincha sodir bo'ladigan gunoh kabiralar g'iybat, tuhmat, bo'xton, shunaqa narsalardan chetlanish kerak-da. Demak, qarang, mana 5 vaqt namoz, jumagacha, ramazongacha o'rtadagi gunohlarga kafforat bo'ladi agar gunoh kabiralardan inson chetlanadigan bo'lsa. Gunoh kabiralar deganda mana bu joyda, ya'ni nima degani o'zi gunoh kabiralar? Gunoh kabiralar degani had bo'ladi-ku, jazo. Shu jazo kelib chiqadigan narsani gunoh kabira deyiladi. Mana bu narsani ulamolar shunday deb turib tushuntiradi. Ya'ni gunoh kabira o'zi nima deb savol berilsa, ya'ni ana shu gunoh kabira shunday narsa bo'ladiki, had kelib chiqadi. Had, ya'ni jazo. Bu dunyoda jazo kelib chiqadi. Masalan, zino qilsa masalan bir odam, toshbo'ron qilinadi yoki yuzlarga uriladi-ku, yoki tuhmat qilish masalan, darrasi bor. Yoki bo'lmasa kafforatlar bo'ladi. Kafforati bo'ladigan gunohlar ham bor. Masalan, Ramazonning kunduzida masalan bir odam ro'zasini ochib yoradigan bo'lsa, jimo bilan masalan, mana shunda kafforatlar bo'ladi deyilgan. Yoki vaid bo'ladi. Oxiratda vaid bo'ladi. Masalan, bir odam ikkinchi odamga zulm qilsa, masalan, az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah deyiladi-ku. Bitta zulm ertaga qiyomatda juda ko'p barobar zulm bo'lib ketadi. Siz bugun bitta odamga zulm qilgan bo'lsangiz, masalan, bugun bir odamni bir chirtigan bo'lsangiz, ertaga sizni u 10 marta chirtiydi degani. Qarang. Yoki g'iybat masalan, g'iybat qilgan odamlarga qattiq vaidlar bor. Masalan, mana oyatda ham mana bizga ma'lum, sizlar birodarlarni go'shini yeyishni xohlaysizlarmi deyilgan-ku. La yaqtab ba'dukum ba'do. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi lahma akhi. Mana birodarining go'shini o'lik bo'lgan holatda yeyishni xohladinglarmi? Yo'q, sizlar yoqtirmadinglar-ku degan. Ya'ni g'iybatda shunaqa narsa bor-da mana. Endi bizga kerak bo'lgani, demak mana shunaqa gunohlardan tamomiy chetlansak, keyin gunohlarga kafforat bo'lar ekan. Bundan nima kelib chiqadi? Agar chetlanmagan bo'lsak, bu gunohlarimizga kafforat bo'lmaydi. Demak, siz bilan bizni gunohlarimizga kafforat bo'lishini bitta sharti gunohlardan, katta gunohlardan chetlanishimiz kerak. Qo'shiq eshitish, musiqa, bema'ni kinolar, ya'ni bema'ni o'ta bir buzuq kinolar umuman ko'rilmasligi kerak. Xo'p, endi Ramazon oyida umra qilish degan narsa bor. Bu 7-raqamda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan haj qilishga teng bo'ladi Ramazon oyida umra qilish ham. Buxoriy Muslimda rivoyat keladi, Ibn Abbos radhiyallohu anhudan Rasululloh aytdilar, ya'ni ansonlardan bir ayolga aytganda, agar Ramazon oyi bo'lsa, umra qilgin. Chunki Ramazon oyida umra qilish hajga teng yoki men bilan haj qilishlikka teng degan. Qarang, ya'ni bu degani savobda bor-ku, savob, ajrda, mukofotda mana bu Ramazon oyida umra qilishlik u hech narsaga teng kelmaydi. Hozir aytilgandek mana hajga teng deyilyapti. Demak, ana shu umrani martabasi savobda hech qaysi bir narsa unga teng kelmaydi. Qaysi bir kishini bo'ynida, misol uchun, masalan aytaylikki, haj bo'lsa, hozir bu yerda uni deb tushunib qolmaydi-da. Masalan, hozir bu yerda savobda nimaga tengda? Mana umra qilsangiz Ramazon oyida u hajga teng deyilyapti-ku. Ya'ni masalan bir odam haj qilmagan bo'lsa, Ramazonda umra qilib qo'ysa, bo'ldi, haj bo'ladimi? Yo'q, haj bo'lmaydi. Tushunali-ya? Mana bu fazilat musulmonlarning hammasiga tegishli bu. Demak, tushunali. Demak, hozir bu yerda shu umraning maqomi, martabasi savobda, ya'ni savobda hajni martabasiga teng deb tushunamiz-da. Mana sharhini o'zi aytib ketgan. Ya'ni har bitta narsada u hajga teng degani emas. Bunaqa narsa yo'q. Demak, bo'ynida haj bo'lgan odam umra qilib qo'ysa Ramazon oyida, haji soqit bo'ldi deyilmaydi. Tushunali-ya? Xullas, asosiy savobda teng bo'ladi. Xo'p, keyin undan tashqari yana 8-raqamda mana Ramazonda ajr, savob ko'p bo'lib ketaveradi. Shuning uchun ham payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Ramazonda ko'p sadaqa berardi. Qarang, mana musulmon kishi Ramazonda ibodatni ko'p qilib olish kerak. Har qanday ibodatlarni qilish kerak. Qur'on tilovati bo'lsin, zikr bo'lsin, sadaqa bo'lsin va hokazo. Ibodat turi ko'p. Chunki Ramazon oyi ajr, savob ko'p bo'ladigan oy.
yaxshiliklar ko'p bo'ladi. Mana Buxoriy Muslimda hadis keladi-ku Ibn Abbosdan. Rasululloh mana bu, ya'ni Ibn Abbos aytib berganda o'zi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam insonlarning ichida o'zi sahiy, saxovatli inson edi. Sahiy odam edi Rasululloh. Lekin qarang, shunday deb aytganki, Ramazon bo'lib qolsa, bo'lib ham Ramazonda eng sahiy bo'lardi. Jibril bilan ko'rishgan mahalda, ya'ni Jibril Rasululloh bilan ko'rishsa, Rasululloh juda ham sahiy saxovatligi yana ham ortib ketardi. Shu darajada bo'lardi-da. Va Ramazonda har kechasida ko'rishardi. Rasululloh Jibril bilan ko'rishardi. Qur'onni dars qilib o'tirardi. Demak, bu Ramazon oyi Qur'on oyi. Mana bu hadis mana bizga foyda bo'ladi mana shu joyi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam esib turgan yoqimli shabodadan ko'ra, yoqimli shamoldan ko'ra yaxshilikda yana ham yaxshiroq, yana ham sahiyroq bo'lib qolardi. Mana bizda mana sadaq qilishlikda haligi nima deb tushuniladi? Shu lo'liga 1-2 so'm berib qo'yish. Bu lo'liga bermaslik kerak o'zi. Yo'q, siz haqiqatda bir muhtoj bo'lgan odamga berasiz. Asosiy mana muhtoj bo'lgan odamlar qancha odamlar muhtoj bo'lib yotibdi. Qarang, masalan, mana Al-Xol degan o Iroqda bir joy bor. Kurdlarning qo'lida ana shu joyda muslima ayollar bor qancha. Qiynalyapti bechoralar, masalan. Shularga yordam chiqarishlik kerak bo'ladi. Yoki boshqa unga o'xshagan qancha insonlar bor ya'ni. Ya'ni yaxshi odamlarda. Ba'zi hadislarda kelgan-ku, seni molingni faqatgina taqvodor odam yesin deb. Hadis kelgan-ku, ya'ni shu-da, masalan, ko'p sadaqalar qilib qolishlik kerak. Demak, mana bu hadisda hozir biz oladigan foydamiz, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sahiyligi, infoqi ko'p bo'lib ketardi Ramazon oyida, ko'p qilardi. Va hamda juda ko'p sahiylik qilib sadaqa qilardi mana shu Ramazon oyida. Chunki Ramazondagi ibodat ajri ko'p bo'lib ketaveradi. Ramazon oyidagi ibodatda ajri ko'p bo'lib ketaveradi. Shuning uchun ham musulmon kishiga Ramazonda ibodatlarni ko'p qilib olish kerak. Xossatan sadaqani deb turib aytilyapti buni. Xossatan sadaqani. Navaviy rahimahulloh mana bu hadisda bir qancha foyda bor deb turib aytgan. Birinchi foyda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning o'ta sahiy ekanligini bayon qilish bor. Ikkinchi foyda Ramazonda yaxshilikni ko'p qilish mustahab ekanligi bor. Uchinchi foyda yaxshilik, ya'ni yaxshilik va sahiylikni solihlar bilan ko'rishilgan mahalda ko'paytirishlik bor. Mana Rasululloh ham Jibril bilan ko'rishganda ko'p yana ham sahiy bo'lib ketar deyilyapti-ku. Ana shunaqa holatlar bor-da. Qarang, va ular bilan ajragan, ana shu solih insonlar bilan o'tirib, ular bilan ajragandan keyin yana ham nima bo'lib ketishlik bor deb qo'yyapti, yana ham yaxshilik ziyoda bo'lishi bor. Ular bilan ko'rishib, bir nima qilishlik uchun, ular bilan ko'rishib, bir o'z-o'zidan, ya'ni yana ham ta'sirlanish holati bo'lganligi uchun. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Jibril bilan ko'rishgan mahalda yaxshiligi yana ham ortib, sadaqa berishi yana ham ko'payib ketardi. To'rtinchi oladigan foydamiz, Qur'onda dars qilish mustahab bo'ladi Ramazon oyida. Hani Ramazon oyida, boshqa oylarda ham o'zi Qur'on dars qilinishi kerak, lekin xossatan Ramazon oyida ko'proq e'tibor berish kerak-da. Masalan, tafsir o'qiladi, masalan, mana tafsir o'qishlarga e'tibor berish kerak, bo'lib ham talab ilmlar. Mana shunaqa narsalarga e'tibor berilsa, juda bir yaxshi maqsadga muvofiq bo'ladi. Nimaga deb aytiladigan bo'lsa, chunki katta bir samaralari bor-da, ya'ni mana shu narsada. Ya'ni shu samarasi derkan, Qur'on oyida o'zi Ramazon oyi Qur'on oyi bo'lgandan keyin shu narsalarga e'tibor berib qolish kerak bo'ladi. Xullas tushunali, ya'ni bu masalamiz hozir mana shu joygacha bir qator mana gapirib chiqdik. Ya'ni asosiy biz nimalarni gapirdik? Mana Ramazon oyining ro'zasini fazilati, gunohlarga kafforat bo'lishi va hamda yaxshiliklarni ko'p qilib olishlik kerak ekanligiga bir qator ishoralar qildik. Vallohu alam o'zi mana shu joyda to'xtatsak bo'lar ekan. Endi kelasi safarga, ya'ni darsimizda biz ikkinchi bahsga o'tamiz. Ro'zani fazilatlari haqidagi so'zlarni olib boramiz endi. Yana qo'shimcha ba'zi bir masalalar bor. Inshaalloh uni kelasi safar, ya'ni ertangi darsimizda gapirib ketamiz inshaalloh. Alloh taolo o'zi qilayotgan darslarimizni davomli va hamda manfaatli qilgan bo'lsin. Vallohu a'lam.